hurmatli prezident, men hamma to'lovlarni qilib berishga va'da beraman, lekin iltimos qilaman sizdan. Bolalarim bilan tushdi, bolalarim bilan ko'chada qolib ketmaylik, iltimos qilaman. Hozir ham majbur bo'ldim sizga. Sizgacha bu nimalar bu bo'yotgan ishlik hech qaysi sizgacha hali yetib bormadi. Uyim o'yin bo'lib ketgan. Sog'ligim ham o'zi 2 yildan beri yugurib, sog'ligim ketib bo'ldi buni orqasidan. Hech kim lekin meni eshitishni ham, ko'rishni ham xohlamayapti. Shuning uchun iltimos qilaman, hurmatli prezident, o'zingiz chora ko'rib berishingizni xohlayman. Iltimos sizdan. Rahmat sizlarga. Men 1975-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. Hakimova Nodira Muhiddinovnaman. 3 farzandim bor. 2014-yil turmush o'rtog'im Agrobankdan 157 million miqdorida shu yashab turgan Toshkent viloyati Toshkent tumanida E'zoz mahalla fuqarolar yig'indi uyimizni garovga qo'yib turib kredit oldilar. bir yarim yil mobaynida biz kredit to'lab turdik. Shuni orasida xo'jayinim kasal bo'lib qolib, operatsiya bo'lib qoldilar-da, bir 3 oy mobaynida shu pulni to'la olmay qolganimiz uchun Agrobank daruvda уже garov mulkini qaratish uchun sudga murojaat qilgan, Zangiota tuman sudiga fuqarolik ishlar bo'yicha. Keyin ishni Hilola Ergashova ko'rgan, Zangiota tuman sudyasi o'sha vaqtda o'sha joyda ishlagan. 210 millionga kichki biz umuman ishtirok etmaganmiz, qatnashmaganmiz. 210 millionga baholab borgan. De shu nima bilan o'yin bo'lib turib, auksionda sotilib ketgan bu uy. O'yin bo'lib ketgan bu uyimizni Smatov O'tkir Ahmedovich degan o'sha Agrobankni xodimi, o'sha yerda yurist bo'lib ishlaydigan, o'sha Agrobankni o'zidagi xodim nima sotib olgan bu uyni. O'yin ketgan bu yerda. Umuman bizani yashab turgan uyimiz o'yin bo'lib ketgan bu yerda. Xullas, keyin 20 Toshkent viloyati sudi ham, Toshkent Zangiota tuman sudi ham hammasi buni hisobiga qarorlar chiqarib o'rgan. Shuni orasida protest bosh prokuratura bizaga protest kiritdi. Protestni Oliy sud yana rad qildi. Keyin ikkinchi marta yana protest kiritib berildi Svetlana Ortiqova tomonidan. Hozir ishimiz rayosatga chiqib ketgan Oliy sudga. Lekin bu yerda yana bitta katta o'yin bo'yaptiki, majburiy ijro bo'limi Toshkent tuman majburiy ijro bo'limi xodimlari ogohlantirishsiz 2 marta meni uyimdan ko'chirib yuboribdi. Mana birinchisi 13 yanvar kuni bo'lgan. Uyda edim men qizim bilan kelib, hech qanaqa ogohlantirilmagan, xat ham kelmagan. Men bu to'g'risida pochta xodimidan ham tilxat yozib oldim. Kelib, bizani qor yog'yotdi o'sha kuni, meni qizim bilan birga ko'chaga olib chiqib qo'yib, eshikni qulflab, pechatlab, bizani ko'chaga qo'yib ketishdi. Ikkinchisida o'sha kuni 5 fevral kuni bo'ldi bu narsa. Ikkinchisida o'sha kuni men undan sal oldim, men Zangiota tuman fuqarolik ishlar bo'yicha Zangiota tuman sudiga ariza bilan murojaat qilgandim. Ijro masalalarini kechiktirish to'g'risida, chunki qish mavsumi bo'lganligi uchun. Lekin meni sud ko'rildi 5 fevral kunida, rad qildi. Meni da'vo talabim rad qilindi, arizam qanoatlantirilmadi. Keyin o'sha kuni mana bormaymiz, hali ajrim qo'limizda emas deb turib, mana Sattorova Shahodat davlat ijrochisi, o'sha Jahongir akalar, o'sha Toshkent tuman bo'limida ishlashadi majburiy ijroda. Ana shular kelib, men o'zim yo'qman, xotirjam bo'ling, bugun bormaymiz deb turib, kelib men bu yoqqa hammaligi bostirib kelishgan, hammaligi kelsam uylar ko'chirilgan, hamma narsam qo'liga olib chiqib qo'yishdi, ko'chalarga olib chiqib tashlaganda, olib chiqib tashlagan narsalarimni ko'chiramiz deb turib oldi. Shunaqangi o'yin ketyapti hozir bu yerda. Mani hozir ko'chada qolish arafasidaman. Shuning uchun
Hurmatli Shavkat Miromonovich prezidentimizga murojaat qilaman hozir. Menga uysiz qolmasligim uchun sizlardan yordam so'rab, blogerlarni, jurnalistlarni chaqirishga majbur bo'ldim. Hurmatli prezidentimiz, sizga iltimos qilaman, shu 3 ta bolam uchun hamma mana mana shu ko'rilayotgan ishlarni qonuniy baho berishinglarni, bolam bilan ko'chada qolib ketmay. 3 ta bolam mana yetilib turibdi, uylantirishim kerak, uzatishim kerak. Shuning uchun majbur bo'ldim, blogerlarga iltimos qildim. Menga yordam beringlar. Juda ham iltimos qilaman. Mana hurmatli prezident, bizda mana mana shu sud xodimlariga qayta-qayta tushuntirishga harakat qildik biz. Bu uyim birinchidan juda ham qimmat turadi, lekin arzimagan pulga sotilib ketgan, ko'rilmagandi. Umuman taraflar ishtirok etmasdan, taraflar ishtirok etmay, o'zligicha baho berib yuborishgandi, shu narxga sotilib ketgan. Lekin biz shuni sud xodimlariga qayta-qayta aytishga, tushuntirishga harakat qilamiz, ular eshitish ham xohlamayapti. Biz men aytdim, shu bank olingan kredit foizlar bilan to'lab beraman desam ham eshitishni hech kim xohlamayapti. Keyin MIB ijrochilari meni uydan haydab chiqarib yuborgandan keyin jarima to'laysan deb turib oldi. Jarima to'latirdi bizga majburiy qilib, lekin hech qanaqa kvitansiya yoki qog'oz bir narsa shu to'g'risini bizga ma'lumot qog'ozdan hech narsa taqdim qilmadi. Shuning uchun keyin mana uyimdan o'zim yo'g'imdan foydalanib uyim darvozani buzib kirib narsani olib chiqib tashladi. Shu Toshkent tuman majburiy ijro bo'limiga qonuniy chora ko'rishinglarni iltimos qilaman. Hurmatli prezident, iltimos qilaman sizdan, mana iltimosnomam bebaho qolmasligini bolalarim uchun yana bir marta iltimos qilaman sizdan. Iltimos qonuniy chora ko'rib beringlar. Bolalarim bilan ko'chada qolib ketmayman. Iltimos qilaman sizdan. Rahmat. Yana bitta narsaga yana urg'u bermoqchiman. Bu auksion degani umuman shu bo'lmagan. Hech qanaqa internet, YouTube yoki Instagram yoki boshqalarda umuman ko'rilmagan. Bitta odam ishtirok etgan, o'sha bank xodimini o'zi ishtirok etgan, o'zi sotib olgan uyi. Mana gap shunda hozir mana hech qanaqa baland chiqib, o'yin misol uchun uyni narxi qimirlamagan, oshmagan, tushmagan bitta odam o'zi sotib olgan. Yana bitta narsaga e'tibor qaratishingizni istardim, hurmatli prezident. Bu mana uyimni sotib olgan shaxs kasb bo'yicha advokat, yurist bo'lgani bilan lekin olib sotar. Bu aniq, chunki MIB ijrochilari ham bank xodimlari ham buni bilishadi, menga aytishgan, tasdiqlashligi mumkin. Bu arzonga uy joy, mashinalar olib, qimmatga sotadi. Bu tirichiligi shundan. Buni bank xodimlari ham, hamma o'sha MIB ijrochi xodimlari ham hammaligi aytishgan menga. Bu tirichiligi shundan. Keyin sud umuman meni hamma da'vo talablarimni, arizalarimni rad qilib kelyapti. Umuman eshitish xohlamaydi, lekin prokuratura xodimlaridan, mana bosh prokuratura xodimlaridan minnatdorman. Ular menga 2 martalab protest kiritib berdi. Ular meni tushunishyapti. Lekin Oliy sud meni eshitishi ham, o'sha viloyat sudi ham Oliy suddan eshitish xohlashmayapti meni. Umuman hamma nimalarim rad qilindi. Shuning uchun bu qo'pol qilib aytganda bosim o'tkazyapti bu Ismatov O'tkir, butun o'sha ijrochilarni hammasini boshlab kelib men bu yoqqa. Men o'zim yo'qman. Butun uyimdagi narsalarimni, hamma narsani chiqarib tashladi. O'zim yo'qman, kelsam hamma yo'q halidi. Chiqarib tashlagan. Men qish nimasiga ham qaramasdan 3 ta bolam bilan meni ko'chaga chiqarib tashlashyapti hozir. O'shaning uchun iltimos qilaman, hurmatli prezident, men bolalarim uchun sizni olib borgan siyosatlaringizni hammasini men kuzatib boraman. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizni mana yaqinda ham mana video selektor majlisida mening hamma niyatim shuki, vatanimiz ichra har bir inson o'zining kichik vatani,
uy-joyga ega bo'lsa, bizdan xalqimiz ham, yaratgan ham minnatdor bo'ladi degan gaplaringiz menga kuch, ruhiy kuch bag'ishladi. Hurmatli prezident, sizdan iltimos qilaman, bolalarim uchun shu meni ko'chadan haydab chiqarishmasin. Iltimos qilaman, mana shu Toshkent viloyat, Toshkent tumani majburiy ijro bo'limini boshqatdan tekshirib, qonuniy chora ko'rishinglarni iltimos qilaman men. Hammasi betta shuning uchun shu iltimosnoma bilan chiqdim. Yana e'tiboringiz uchun rahmat.